davlat va shaxs o'rtasidagi munosabatlarda shaxsning huquq va erkinliklarini muhofaza qilish huquqiy davlatning muhim omillaridan biri hisoblanadi. Shu maqsadda yangi tahrirdagi konstitutsiyamizning 55-moddasida har kim davlat organlarining yoxud ularning mansabdor shaxslarining qonunga xilof qarorlari, harakatlari, harakatsizligi tufayli yetkazilgan zararning o'rnini davlat tomonidan to'liq qoplanib berish huquqiga ega degan adolatli norma mustahkamlab qo'yilgan. Misol uchun davlat organlarining noqonuniy qarorlari sababli fuqarolarning uy-joylari va boshqa mulklarining asossiz buzilishi ularning haqli e'tiroziga sabab bo'lmoqda. Bunday sharoitda fuqaro yetkazilgan zararni to'liq davlat tomonidan qoplanib berishni talab qilish huquqiga ega. Shu bois amaliyotda sudlar tomonidan fuqarolarning foydasiga davlat organlarining qonunga zid bo'lgan ko'plab qarorlarini bekor qilinishi yetkazilgan zararni